Dasturimiz davom etadi. Maktabda til o'rganib, kasb egallab chiqqan bola jamiyatimizning katta yutug'i, bilmagani muammo. Davlatimiz rahbarining ushbu so'zlari yosh avlodni kelajakka puxta tarbiyalash qanchalik muhim ahamiyatga ega ekanligini ko'rsatib turibdi. Xorijiy tillarni o'rgatish, kasb hunarga o'qitish bo'yicha bir qator loyihalar amaliyotga tatbiq etilayotgan jarayonda Jizzax viloyat xalq ta'limi boshqarmasi va Jizzax davlat pedagogika universiteti hamkorligida tashkil etilgan xorijiy tillarni o'qitish sifatini oshirish va o'quvchilarni kasbga yo'naltirish mavzusidagi o'quv seminari yangi tashabbuslarni ilgari surishga yordam beradi. Zomin tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli kelajak kasblar markazida tashkil etilgan o'quv seminarida Jizzax viloyatidagi barcha umumta'lim maktablari direktorlari ishtirok etishdi. Dastavval xorijiy tillarni o'qitish sifatini oshirish va o'quvchilarni kasbga yo'naltirish borasidagi amaliy ishlar borasida so'z yuritildi. Yangi g'oyalar ilgari surildi. Shuningdek, xorijiy tillarni o'qitishda ta'limdagi islohotlar, tahlillar va mavjud muammolar muhokama qilindi. O'zbekistonni rivojlantirishni kelajagi albatta yoshlarimiz bilan bog'liq. Yoshlarimizni kelajakka tayyorlashda prezidentimiz ta'limni eng muhim ahamiyatga ega ekanligini ko'p bora ta'kidlab o'tdilar va mana shu ta'limdagi qo'yilgan vazifalari, muammolar yechimini ham prezidentimiz belgilab berdiki, o'quvchilarimiz kamida ikkita tilni va bitta kasbni egallab chiqishlari kerakligini. Mana shu borada respublikamizda yangi tizim, yangi tajriba yo'lga qo'yiladi. Mana shu tumanlarda, joylarda, maktablarni bazasida monomarkazlardan aytaylik andoza olgan holda kasblar markazlarini tashkil qilish. Bugun mana biz mana shu Zomin tumanidagi 60-chi maktab bazasidagi tashkil qilingan kelajak kasblari markazida universitetimiz hamda maktablar hamkorligida seminar o'tkazdik va mana shu seminarda prezidentimiz tomonidan qo'yilgan masalalar, ularning yechimlari, vazifalarimiz belgilab oldik va shunday xulosaga keldikki, biz shu paytgacha ta'limda miqdorni amalga oshirish bo'yicha vazifalar belgiladik. Ya'ni oliy ta'limda talabalarni sonini oshirdik, oliy ta'lim sonini oshirdik. Endi bugun yilgi yilimizni nomidan kelib chiqqan holda ta'lim sifatini oshirish ustida ishlashimiz kerak. Zomin tumanidagi tashkil etilgan kelajak kasblari markazining tajribasini Jizzax viloyatida ommalashtirish, respublikada ommalashtirish bilan bog'liq vazifalarni belgilab oldik. Qayd etish kerak, xorijiy tillarni o'qitishda samarali texnologiya va vositalarning qo'llanilishi yaxshi natija beradi. O'quv seminari davomida ushbu jihatlarga ham alohida to'xtalib o'tildi. Yoshlarni zamonaviy kasb-hunar o'rganishlardagi mavjud muammolar hamda ularning yechimlari bo'yicha ham fikr-mulohazalar bildirildi. Bugungi zamon talabi bo'lgan kasblarni o'rganish yoshlarni yorqin kelajak sari yetaklaydi. Ularni zamonaviy fikrlashga va yangiliklar yaratishga undaydi. Kelajak kasblari markazida robototexnika sohasini o'rganib kelayotgan 14 yoshli Boburning fikrlari e'tiborimizni tortdi. Friday. Import all preferences and run armor diagnostic. Men bu to'garakka, robototexnika to'garagiga 1 yildan buyon qatnashmoqdaman. Biz eng birinchi bo'lib Spike Legosidan boshladik. Bu Lego dasturlarini tugatganimizdan keyin biz Arduino to'plamiga o'tamiz. Lego orqali o'zimiz xohlagan robotlar, biron bir mashina ixtiro qilishimiz mumkin. Men bugun ichki yonuv dvigateli ne yasadım. Kelganimdan boshlab boshqacha fikrlaydigan bo'ldim. Oddiy fikrlash kamlik qildi. Men kelajakda doktor bo'lmoqchiman. Doktor bilan robototexnikani sohasini birlashtirgan holatda, masalan, shu protez qo'llar, protez oyoqlar, mikrochiplar, implantatsiyalar yaratish sohasiga ketmoqchiman. Seminarda ilgari surilgan g'oyalar va tashabbuslar ta'lim islohotlari har bir muassasa, har bir o'quvchi ongiga singib borayotganini tasdiqlaydi. Yakunda umumta'lim maktablarida xorijiy tillarni o'qitish sifatini oshirish va o'quvchilarni kasbga yo'naltirish borasida amalga oshirilishi kerak bo'lgan vazifalarga alohida to'xtalib o'tildi. Anjumanda istiqbolli rejalar hamkorlik samarasiga bog'liq ekanligi e'tirof etildi.